Do'stlar, mana Yava mototsikl. Полностью remont bo'lgan, сиденька lar чехол bo'lgan, краска bo'lgan, motorlari bo'lgan, обкатка ga hali, электронный зажигание, поворотный anavlari ishlaydi. Mana bular ichlari yon ekan, tros qo'ysa spidometr ham ishlar ekan. Mana balonlari. Ola tormoz ishlaydimi yo'qmi? Shahboz? Ola tormozlari ishlar ekan. Покрышка Petroshina. Puli 10 million, ozgina irimiga o'tib beraman deyapti. Bir o'zimni, bir ukaxonimniki. Mana noshkalari ustaxonaga qolib ketibdi. Esdan chiqib bu passajirlarga qo'ygan bulari bor. Qo'yib beriladi. Ha, ular qo'yib beriladi. Bir zavod qilinchi, поворотный larni yoqib. Tormozni bossa ham yonadi ha bular. Aha. O bular signallar ham. Bo'ldi, o'chiring. Shu egasi nomerini yozib qoldiraman. Pastga o'zlari telefon qilib, gaplashib, anaqa qilaverasizlar. Manzil Samarqand viloyati, Kattaqo'rg'on shahar. Kelib, ko'rib, haydab ko'rib olaverasizlar. Shu do'stlar.